Endi Abdulla domlaning ovozida xos xususiyat bor o'zi. Domla o'zi hikoya qilib bergandilar. Ko'rishganimizda Makka mukarramada. Men rasmimni chiqarmayman, odamlar tanimaydi. Shundan ancha xotirjam yurardim. Gapirsam ovozimdan tanib qolishyapti deb kuldi. Chunki u kishida o'sha original ovoz bor. Unaqa ovoz hammada ham bo'lmaydi. Masalan, ba'zi bir dublajda ishlagan Afzal Rafiqovning ovozi misol uchun tanish. Yana ba'zi bir Hamza Umarovning ovozi masalan. Lekin hamma dublajchilarning ovozi unaqa tanish esda qoladigan emas. U o'sha ovozning rangi bo'rtib chiqqan bo'lsa, shu odamning esida yaxshi qoladi. Abdulla odamlarning ovozida shunaqa rangdorlik bor. O'ziga xos rangdor, u kam uchraydi. Meni ovozim siz ovozingiz, siz ovozingiz boshqasining ovoziga yaqin bo'lsa rangi. Uni ajratish qiyin. Lekin rangi bo'rtib chiqqan